Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz, YouTube ishqibozlari, motovlog ishqibozlari. Mana bugun xudo xolisa Teplitsaga ishga tushdik. Bu aslida Qulupnoyni o'rni orasiga bodring ekilgan. Endi bodring sob yotibdi, jonivor. Juda beyor narsa ekan. Mana taglaridan sob bo'lib, endi tepasidan sob yana bandi pastga tushib, yana tepaga qaytib ketayotgan joylarini ko'rdik. YouTube'ga ketyapti videoyingiz. Bodringlarni maqtab turdim. Xudo xolasa bu yerga oxirib ekiladi. Imkon qadar o'rtasini Qulupnoy. Qulupnoy bo'lishiga bodring tomon bo'lishiga hozir oqtirib ekiladi. Keyin yana qo'shtirib ekiladi. 3-ekin xudo xolasa. Qulupnoy tugadi, bodring mana bodringdan tugayapti. Endi oqtirib, avgustda yana Qulupnoy ekiladi xudo xolasa. Arig'ini bitirib kelib yurib katta pichoqda yuryapmiz. Keyin ochib beramiz. Sampo xizmatda. 173 litrimidan xizmatda. Ertalab yuvdim. Men yonidan olib yur, hech narsani bosma, qara. Mana uni bosib o'rmagin. Yonidan olib yur, YouTube'ga ketadi, tushundingmi? To'g'ri.